O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Miromonovichga, O'zbekiston Respublikasining Oliy sud raisi Kozimjon Kamilovga, Buxoro viloyati sud raisi va Buxoro viloyati sudi iqtisodiy ishlari bo'yicha sudyasi Ilhom Yeldoshevga, Buxoro ta'mir loyiha MChJ ta'sischisi Zulfakova Orom Ramazonova tomonidan video murojaat. Ushbu video murojaatni nazoratga olib, amaliy yordam berishingizni so'rab qolamiz. Buxoro tumanlararo iqtisodiy sudining 2021-yil 2-iyuldagi sonli hal qiluv qarori bilan da'vogarning da'vo talabini qanoatlantirishni rad etilgan sudning mazkur hal qiluv qarorini noqonuniy deb hisoblaymiz va quyidagi asoslarga ko'ra uni bekor qilishingizni so'raymiz. Sud da'vogarning da'vo talabidagi asosiy vajiga, ya'ni javobgarning jamiyatning faoliyatini ko'rsatishiga imkon bermayotgan yoki uni jiddiy tarzda qiyinlashtirayotgan harakatlari, harakatsizligiga umuman baho bermagan, ularga nisbatan olmaslik sabablarini yoki da'vogar asos qilib keltirgan qonunchilik hujjatlarini ushbu ish bo'yicha qo'llash mumkin emasligini asoslantirmagan. Xususan, Buxoro ta'mir loyiha MChJning rahbari 2017-yildan 2019-yilning 3-oktyabr kuniga qadar bo'lgan davr mobaynida jamiyatga tegishli bo'lgan jami 86 million so'mlik naqd pul mablag'larini jamiyat hisob raqamiga kirim qilmasdan o'zganing ko'p miqdordagi mulkini o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilish jinoyatini sodir etgan va jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro shahar sudining 2021-yil 29-mart kunidagi hukmiga ko'ra unga ushbu jinoyati uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-moddasi 2-qismining AG bandlari bilan aybli deb topilgan. Biroq ushbu holat da'vogarning da'vo talabidagi asosiy vaj emas. Qolaversa, jamiyatning mulkini o'zlashtirgan jamiyat rahbarining kim ekanligi, uning shaxsi ish holatlari uchun muhim emas. Eng muhimi, jamiyat rahbari kim bo'lishidan qat'iy nazar, u jamiyatning mulkini o'zlashtirayotganda jamiyat ta'sischisi hisoblangan Ahmedov Muzaffar Muhsinovich bilan sherik bo'lganligidir. Agar jamiyat rahbari jamiyat ta'sischisi Ahmedov Muzaffar Muhsinovich emas, balki boshqa shaxs bo'lganida ham ushbu shaxsning ta'sischisi Ahmedov Muzaffar Muhsinovich bilan jamiyat mulkini o'zlashtirish jinoyatini sodir etishda ularning sherik ekanliklarini aniq dalillar bilan isbotlash lozim bo'lar edi. Lekin jamiyat rahbari va jamiyat ta'sischisi ham ayni bir shaxs ekanligi ularning jinoyatini sodir etishda sherik ekanliklarini isbotlashni talab etmaydi. Endi sudyaning nazarida chetga qolib ketgan eng muhim holat, ta'sischi M. Ahmedov jamiyat rahbarining jinoyatlari sodir etayotganligini, ya'ni bir necha yillar davomida jamiyat rahbari tomonidan jamiyatning mulki o'zlashtirilayotganligini, ushbu holat jamiyatning faoliyat ko'rsatishini jiddiy tarzda qiyinlashtirayotganligini bilgan, lekin jamiyat rahbari o'zlashtirgan pullarga jamiyatga qaytarish, jamiyat rahbarining jinoiy harakatlariga nisbatan tegishli huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat etish yoki jamiyat rahbarining sodir etgan birinchi jinoyatidan keyin uni ushbu jinoyatini qayta takrorlamasligini oldini olish imkoniyatlari bo'lgan. Lekin ta'sischi M. Ahmedov jamiyat mulki o'zlashtirilayotganligini, ushbu holat jamiyatning faoliyat ko'rsatishini jiddiy tarzda qiyinlashtirayotganligini bilgan bo'lsa-da, o'zlashtirgan pullarni jamiyatga qaytarmagan. Jamiyat rahbari tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarni oldini olish yoki ularni bartaraf etish choralarini ko'rmagan. Jamiyat mulki o'zlashtirilayotgan davrda jamiyatning bank oldida kredit qarzdorligi mavjud bo'lgan. Agar jamiyat ta'sischisi M. Ahmedov o'zining noqonuniy harakatlarini amalga oshirmagan taqdirda bank oldidagi qarzdorlikning 86 million so'm qismi o'z vaqtida qoplagan bo'lar edi va ularga foiz hisoblamagan bo'lar edi. Ushbu holat hozirda ham jamiyatning faoliyat ko'rsatilishiga qiyinchiliklarni keltirib chiqaryapti. Bundan tashqari, ta'sischi M. Ahmedovning harakatsizligi oqibatida jamiyatning o'zlashtirilgan 86 million so'm pul mablag'lari hisobidan jamiyat rahbariga nisbatan soliq organlari tomonidan 30 million so'm daromad solig'i va o'z vaqtida daromad solig'i to'lanmaganligi uchun jarimalar hisoblangan va ushbu soliq to'lovlari hamda jarima summasi hozirgi kunda jamiyat hisobidan undirilmoqda. Jamiyatning faoliyatidagi ushbu ortiqcha moliyaviy yuklamalar jamiyat ta'sischisi M. Ahmedovning noqonuniy harakatlari oqibatida
vujudga kelgan va hozirgi kunda ham jamiyatga o'z ta'sirini o'tkazib kelmoqda. Mas'uliyati cheklangan hamda qo'shimcha mas'uliyatli jamiyatlar to'g'risidagi qonunning 8-moddasi 2-qismiga ko'ra, jami ulushlar jamiyat ustav fondining ustav kapitalligining kamida 10% ni tashkil etadigan jamiyat ishtirokchilarining o'z majburiyatlariga qo'pol buzayotgan yoxud o'z harakatsizligi bilan jamiyatning faoliyat ko'rsatishiga imkon bermayotgan yoki uni jiddiy tarzda qiyinlashtirayotgan ishtirokchini jamiyatdan sud tartibida chiqarilishini talab qilishga haqlidirlar. Da'vogar da'vo talabiga asos qilib keltirgan ushbu qonun normasini qisman qo'llagan, ya'ni o'ziga tegishli qismini qo'llab qolgan, yuqoridagi ajratib ko'rsatilgan qismini qo'llamagan yoki uni qo'llash mumkin emasligini sabablarini ko'rsatmagan. Iqtisodiy protsessual kodeksning 177-moddasiga ko'ra, hal qiluv qarorlarini qabul qilish chog'ida sud ishda ishtirok etuvchi shaxslarning o'z talablari va e'tirozlarini asoslashtirish uchun keltirilgan dalillar va vajlarga baho beradi. Ish uchun ahamiyati qaysi holatlar aniqlanganligi va qaysilari aniqlanmaganligi belgilaydi. Ishda ishtirok etuvchi shaxslar asos qilib keltirgan qaysi qonunchilik hujjatlarini ushbu ish bo'yicha qo'llash mumkin emasligini hal qiladi. Ushbu ish bo'yicha qaysi qonunchilik hujjatlarini qo'llash zarurligini aniqlaydi. Iqtisodiy sudining hal qiluv qarori to'g'risidagi Oliy xo'jalik sudi plenumining 2007-yildagi 161-sonli qarorining 1-bandi 3-qismida sud tomonidan iqtisodiy protsessual kodeksning 177-moddasida nazarda tutilgan barcha masalalarni hal etmaydigan yuzaki asoslantirilmagan qarorlarni qabul qilishni mumkin emasligini belgilangan. Mazkur plenum qarorining 2-qismiga ko'ra, qaror protsessual huquq normalariga aniq rioya etilgan va nizoli huquqiy munosabatga nisbatan qo'llanilishi lozim bo'lgan moddiy huquq normalariga to'liq mos holda qabul qilingan taqdirda qonuniy hisoblanadi. Lekin yuqoridagi ta'sischilardek sud mas'uliyati cheklangan hamda qo'shimcha mas'uliyatli jamiyatlar to'g'risidagi qonunning 8-moddasi 2-qismini to'liq mos holda qabul qilmasdan faqatgina da'voni rad etish uchun ushbu qonun normasining bir qismi qo'llangan va natijada noqonuniy qaror qabul qilingan. Bundan tashqari, jamiyat rahbari jamiyatning soliq, kredit, ish haqqi va boshqa kontragentlar oldidagi majburiyatlari bo'la turib, asossiz ravishda jamiyat faoliyatini o'z holiga tashlab ketganligini bilgan jamiyat ta'sischisi M. Ahmedov ushbu holat jamiyat faoliyatini jiddiy tarzda qiyinlashtirishi mumkinligini inobatga olib, jamiyatga vaqtinchalik rahbar tayinlash uchun chora, ya'ni ta'sischilar umumiy yig'ilishini chaqirtirmagan va o'zining ushbu harakatsizligi bilan jamiyatning faoliyatiga umuman befarqligini bildirgan. Qolaversa, sud da'vogar tomonidan taqdim etgan dalillarga ham baho bermay, ularni umuman inobatga olmagan. Yuqorida keltirgan vajlarimizni hamda qonun normalarini inobatga olgan holda sizdan so'raymiz. Buxoro tumanlararo iqtisodiy sudining 2021-yil 2-iyuldagi hal qiluv qarorini bekor qilishingizni, ushbu video murojaatni nazoratga olib, amaliy yordam berishingizni so'rab qolamiz.